Assalomu alaykum. Dunyoda ro'y berayotgan eng muhim xabarlar tafsiloti bilan studiyada Zebinso Saparboyeva. Bugun dasturimizda Ukrainaga berilgan F-16 qiruvchi samolyotlaridan biri halokatga uchradi. Rossiya qariyb 100 nafar hindistonlikni aldov yo'li bilan urushga yubordi. Afg'oniston ayollarga qarshi urushga qaytmoqda. Tramp Sukerbergga qamoq bilan tahdid qildi. Ukrainaga berilgan F-16 qiruvchi samolyotlaridan biri halokatga uchradi. 26 avgust kuni Rossiya hujumini qaytarishda Ukraina qurolli kuchlarining F-16 qiruvchi samolyotlari qatnashgan. Maqsadli hujum paytida samolyotlardan biri bilan aloqa uzilib qolgan. Havo jangi paytida F-16 samolyoti o'zining yuqori samaradorligini namoyish etdi. Bort qurollari bilan dushmanning 4 qanotli raketasi urib tushirildi. Ammo keyinroq samolyotlardan biri bilan aloqa uzildi. Ishlar samolyot halokatga uchragani va uchuvchi halok bo'lganligini tasdiqladi. Mudofa vazirligining samolyot qulagan hududda ish olib borayotgan maxsus komissiyasi avariya sabablarini aniqlashga harakat qilmoqda, deyiladi xabarda. Rossiya qariyb 100 nafar hindistonlikni aldov yo'li bilan urushga yubordi. Ma'lum bo'lishicha, ulardan kamida 8 nafari halok bo'lgan va ularning jasadlari hali ham o'z vatanlariga qaytarilmagan. Hindiston parlamenti deputati Vikramjit Singh Sahneb so'zlariga ko'ra, Ukraina bilan urushga yuborilayotgan hindiston fuqarolarining aksariyati ish bilan ta'minlash bahonasida Rossiyaga taklif qilinib, keyin esa tarjimonlarsiz Rossiya mudofa vazirligi bilan shartnoma imzolashga majbur qilinmoqda. Uning fikricha, odamlar ko'pincha urush hududiga yetib borgandan keyingina frontga yetganliklarini tushunmoqda. Telekanal Ukrainada o'ldirilgan hindistonliklardan biri Ravi Munning ota-onasi bilan bog'langanda, ular o'g'liga Rossiya transport kompaniyalaridan biriga joylashtirishga va'da berilganini aytishgan. Biroq Rossiyaga kelgandan so'ng Mun oilasi bilan frontda aloqaga chiqqan. Iyul oyida Hindiston bosh vaziri Narendra Modi Moskvaga tashrifi va Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan uchrashuv chog'ida Rossiya mudofa vazirligi bilan shartnoma imzolagan hindistonliklarni demobilizatsiya qilish va yangi yollanmalarning oldini olish borasida savollarni ko'targan edi. Putin har ikki masalani hal qilishda yordam berishga va'da bergan, biroq bu hali Ukrainada jang qilayotgan hindlarning ahvoliga ta'sir qilmadi, deya ta'kidlaydi telekanal. Afg'oniston ayollarga qarshi urushga qaytmoqda. The Washington Post nashri Afg'onistondagi ayollar ahvoliga e'tibor qaratgan maqola chop etdi. Unga ko'ra, 2021 yil avgustida AQSh qo'shinlari Afg'onistondan olib chiqib ketilgandan so'ng Taliban hokimiyatni qo'lga kiritdi va barcha qizlarning 6-sinfdan keyin ta'lim olishini taqiqladi. Dastlab bu taqiq vaqtinchalik chora sifatida ko'rsatilgan bo'lsa-da, keyinchalik ayollarning ta'lim olish, sog'liqni saqlash, yashash va erkinlik huquqlarini cheklovchi qator qoidalar joriy qilindi. 114 betlik yangi qonunda ayollar jamoat joylarida tanalarini va yuzlarini yopishi majbur ekanligi, ovozlar eshitilmasligi kerakligi belgilangan. Shuningdek, ayollarga yolg'iz sayohat qilish, begona erkaklar bilan bir joyda bo'lish va musiqani taqiqlash kiritildi. 2022 yil dekabrda ayollarga davlat va xususiy universitetlarda ta'lim olish butunlay man etildi. Bu choralar nafaqat ayollar huquqlarini poymol qiladi, balki Afg'onistonning iqtisodiy rivojlanishiga ham jiddiy zarar yetkazadi. Human Rights Watch ma'lumotiga ko'ra, Taliban hokimiyatni egallashidan avval millionlab qizlar maktabda o'qigan va ayollar davlatning turli sohalarida faoliyat yuritgan. Endi esa bu imkoniyatlar butunlay yo'q bo'lgan. Nashr xalqaro hamjamiyatni bu masalaga e'tibor qaratishga va Talibonning ayollarga nisbatan zulmini to'xtatish choralarini ko'rishga chaqiradi. Tramp Sukerbergga qamoq bilan tahdid qildi. AQShning sobiq prezidenti va prezidentlikka nomzod Donald Tramp Meta korporatsiyasi asoschisi Mark Sukerbergni 2020 yilda unga qarshi fitna uyushtirishni rejalashtirganlikda aybladi va 2024 yilda ham bu takrorlansa qamoq bilan tahdid qildi. Bu haqda Politico Trampning yangi kitobiga tayanib xabar berdi. Ommaviy axborot vositalari xabarlariga ko'ra, sobiq prezidentning Amerikani qutqarish nomli yangi kitobi 3 sentyabr kuni ommaga taqdim etiladi. Unda Tramp Sukerbergni 2020 yilgi prezidentlik saylovlarida unga qarshi fitna uyushtirganlikda
ayblagan. Qayd etilishicha, kitobda Tramp va Zuckerbergning Oq uyga tashrifi chog'ida o'tkazilgan uchrashuv aks etgan fotosurat bor. Shuningdek, sobiq prezident Zuckerbergni 2020-yilgi saylovlar vaqtida maxsus qutilar o'rnatganlikda ham ayblagan. Tramp buni unga qarshi fitnaning bir qismi deb atagan. Ommaviy axborot vositalari xabarlariga ko'ra, bu bilan Tramp, Zuckerberg va uning rafiqasi Priscilla Channing 2020-yilgi saylovlar davomida saylov infratuzilmasini moliyalashtirish uchun qilgan 420 million dollarlik hissasini nazarda tutgan. Tramp shuningdek u va uning jamoasi 2024-yilgi prezidentlik poygasi vaqtida Zuckerbergni diqqat bilan kuzatishini aytib, biznesmen noyabrdagi prezidentlik saylovlarida noqonuniy ish qilsa, unga umrbod qamoq jazosi bilan tahdid qilgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan eng muhim xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.